Two, three. What's up? Bugun sizlar bilan speakingni praktika qilamiz. Nima uchun speaking? Chunki eng ko'p beriladigan savollardan bittasi men qanaqa qilib speakingimni oshirsam bo'ladi degan savol. Speakingni oshirish uchun albattaki speaking qilish kerak. Ya'ni nimadir narsani, qaysidir bir mahoratingizni, qaysidir bir skillingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, o'sha skillni ko'proq qilish kerak. Misol uchun, ovqatni yaxshiroq pishirmoqchimisiz, unda ko'proq ovqat pishirish kerak bo'ladi. Futbolni yaxshiroq o'ynamoqchisiz, unda ko'proq futbol o'ynanglar. Xuddi shunaqa ingliz tilidagi speakingni oshirmoqchi bo'lsangiz, ingliz tilida muloqot qilish kerak. Men nimadir deyman va sizlar menga javob qaytarasizlar. Ya'ni bu yerda ekranda sizlarni nima javob qaytarishingiz ko'rinadi va sizlar o'shani o'qib berasizlar. Keyin men u o'qib bergan gapingizga javob etaman. Keyin sizlar xuddi shunaqa sizlarni galinglar bo'ladi va sizlarni ekraningizda sizlar aytishingiz kerak bo'lgan gap chiqadi va uni o'qiysizlar. Xuddi shuna qilib takrorlaymiz va bu narsani sizlar takror qilganingizda speakingingiz zo'r bo'ladi. Ana endi qanaqa mavzuda gaplashamiz? Odatda o'zi begona odamlar bilan qanaqa mavzularda gaplashsa bo'ladi. Nima o'ylab ko'ringlar, taksiga chiqqanda yoki qanaqadir kutishxonasida bo'lishi mumkin, kimdir kutayotganingizda bitta begona odam keldi. Qanaqa mavzular bo'lishi mumkin? Odatda o'sha davlatda bo'layotgan yoki o'sha shaharda bo'layotgan nimadirlar bo'lishi mumkin. Yoki eng mana butun dunyo bo'yicha bu nima deydi, statistikki isbotlangan narsa, eng ko'p popular temalardan bittasi bu weather, ya'ni ob-havo temasi. Shuning uchun hozir sizlar bilan biz ob-havo mavzusida gaplashamiz va tasavvur qilinglar, biz qayerdadir kutishxonasidamiz, deylik misol uchun poyezd stansiyasida. Va u yerda men o'tiribman va bitta begona odam keldi va ular gaplashishni boshlashdi. Xuddi shunaqa dialogni boshlaymiz. Men bilan hozir muloqot qilayotganingizda uyalmanglar yoki aksentim yomon chiqadi, xuddi anu Amerikanga o'xshab chiqmayapman deb o'ylamanglar. Hech kim ingliz tilini zo'r bilib tug'ilmaydi. Hamma o'rganadi. Qaysidir bitta etapdan o'tish kerak bo'ladi. Men ham xuddi shu etapdan o'tganman va sizlar ham shu etapdan hozir o'tyapsizlar. Shuning uchun o'zingizga confident bo'lib, bemalol bu dialogda qatnashinglar va ovozingizni baland chiqarib o'qinglar. Ya'ni jam muammo bo'yotgan bo'lsa, bu videoni hech kim yo'q joyda ko'ringlar. O'shanda bemalol gaplashsangiz bo'ladi men bilan. O, issiq yozilgan ekan. Demak, hozir issiq rolni o'ynaymiz. Ah, the weather is getting very hot. Are you from around here? You're right. I'm an American and I'm here for a business. Really? That sounds interesting, and I start to fancy living here. For a moment, I imagined myself in the countryside. What a relief in this rush. I'll definitely visit Uzbekistan again next spring. Hey, my train is coming and nice to talk to you. Zor. Ana endi sizlar foreigner bo'lasizlar va men local person bo'laman. Va dialogni sizlar boshlaysizlar va masalan dialoglaringizga javob beraman. Ya'ni xuddi shu gaplar bo'ladi, faqat bu safar endi rollarni o'zgartiryapmiz. Yeah, the summer is usually very hot here. I'm a local. What about you? You look a foreigner. Wow, great. You know what? Uzbekistan is rich for seasons, cause we have four seasons here.
You can enjoy snowy freezing winter or have a cup of tea on a rainy spring day. By the way, in spring you can spend a day out in the countryside where red tulips cover the whole landscape. A spectacular view. You too. Enjoy your journey. Umid qilamanki, bu mashqimiz sizlarga foydali bo'ldi va bu mashqni sizlar qayta-qayta qilinglar. Bu videoni qayta-qayta ko'rib, mashq qilishingiz mumkin va speakingingiz ham bu orqali oshirishingiz mumkin. O'zi odatda notanish odam bilan gaplashish yoki u bilan suhbatni boshlash juda qiyin bo'ladi. Ya'ni qaysidir mavzuni tanlash qiyin bo'ladi. Sizlar ham agarda yana qaysi mavzularda shunaqa notanish odamlar bilan gaplashmoqchi, ingliz tilida practice qilmoqchi bo'lsanglar, bularni kommentlarda yozinglar va biz o'shalarning ichidan eng yoqqanini tanlaymiz va keyingi videomizda xuddi shunaqa mashq qilamiz. Shunaqa qilsak bo'ladi? Okay.